Qo'ylar aylanga o'tadi ekan mana. Mana bir Qo'yga o'xshab o'l deydi-ku. Mana aylanib yotaver ekan bir orqasidan hovuzdan aylanaver ekan, aylanaver ekan. To'xtatmasa aylanib yotar ekan, soatga o'xshab. Kechgacha. Kechgacha aylanib yotadi mana. Ha. O'zi ketdi deb o'ylayapti. Ahmoqlar qara aylansa. Ketdi deb o'ylayapti-da. Yotaveramiz deyman shunaqa. To'xtatay. Charchab Charchab qoldi. Charchagandan keyin to'xtaydi-da bular. Hovuzdan ketyapti-da, bir-birini topolmay, Mag'rib tezlashyapti qayta. Bir-biringga yetib olay deb aylanibdi ana. Mana YouTube'ga mana shunaqa tushib ketadi-da. Bir-birini izidan aylanib yotaverar ekan. Ana. O'la. Qaytadi. Indamay, Bir-birini ko'rolmayapti bular. Nima bo'lsa so'zini bular. Man qolib ketdim deb o'ylayapti-da. Ha. O'la. 100 ta, 100 ta, 200 ta qo'yga o'xshab aylanishini qarang. Aylan aylan yiqiladi shunaqa. Yiqiladi, yiqiladi, qaytarmasa bo'lmaydi. Qayt, qayt, o'sha qayt, o'sha qayt. Qayt, to'xta, ona. Endi topibdi bir-birini. O'lasan, aylanma bo'ldi.